Assalamualaikum, men Muhammad Raimov Eryar Mirshod mahallasida yashayman. Mana yoshlar ovozi tanlovida ishtirok etayapman. Hozir men sizlarga Go'rog'li turkumidagi dostondan Oltin qovoq dostondan bir parcha aytib beraman. Va ana shunda Go'rog'li sultan Varpali cho'lga shunday shartni qo'ygandan keyin Oltin qovoqni qaysi mergan otadi degandan keyin ana shunda Shodman bekka navbat kelgandan keyin Shodman mergan qo'lga qarangni olib ko'p donlarning beliga minib ana shunda qovoqni ko'zlab borayotgan yer ekan. Yaxshi dostonni yaxshi aytdingiz. Endi bitta